Assalomu alaykum. WhatsApp, Neger. Короче, sizlar bilan birgalikda Minecraft Nova va mono ishton yo'q Redstone. Eyo, barchaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan men Redstone X123. Nikni qaranglar, ajalni-ku. Короче, sizlar bilan kulgili survival 3-qismi. Qani bo'lmasam ko'p cho'zilib o'tirmay videolarimizni boshladik. Neger chiqib ketdi. Neger qaytib kirdi, ketdik. Ovoz beringlar. Men ishton bilan yuray. Ha, bering. Ishtonsiz? Ishton. Bilmayman, sandiqdan ikkita chiqib keldi. Voy, ishtonsiz. Men sizlarga aytgandim, jamoaviy videolar olamiz degandim. Mana jamoaviy video. Aktiv tushib ketyapti. Aktivni ko'tarib yuboraylik, bolalar, obuna bo'linglar, layk bosinglar. Ko'proq odamga yetib borsin mana shu videomiz. Olib qo'ydi. Meni o'qidimda olib qo'ydi, iflos, meniki. I what the hell? Biz qilmadik buni, biz qilganimiz yo'q. Qanday go'zal olam, ketdik. A, o'lyapman. Nima bo'lyapti? Adela bo'ldim. Nimaga? Qornim ochib, jonim kamayib ketdi. I, ishton qani endi? Men mana o'tgan qismda Ye, ana ishton bilan uyalibman. Hamma narsani sandiqqa soldim. Befarosat. Ey, ovqat toping. Lululululu. Eppay. Ey, biror maqsad qo'ymaymizmi? Bu videoda maqsadimiz, короче, Nezerga borishda nima bo'lardi? O, Nether. Nezer, Ezer, Feather, Mazer. Chaser. Feather, Feather, Nether. Короче, bizlar hazillashib qo'yamiz. Qishloq ekan bo'lsa, mana shuni hammasini uxlataman. Uxlating, kartoshkalar pishiring. Kartoshkalarni uxlatib pishiramiz. Sizlar bo'lsa videoga layk bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. To'g'ri gapirdi. Meni Redstone X degan kanalimga obuna bo'lib, Buni kanalni kanalni короче, linki описаниеda bo'ladi. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar. To'g'ri gapirdi. Tilimiz tepadan chiqib ketib qoldi. Obuna bo'linglar u kichkina ukamizga ham, malchishchaga ham. Ey, akajonimga to'g'ri bo'ladi. Menga akajonim desami? Sen? Menga. Yo, sen menga aytsang to'g'ri bo'ladi. Ke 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 bo'p turibman. Ke ke ke, mana olib qo'y, mana olib qo'y. Ha ha ha. Ovqatlar hammasi men olaman, sen birontasiga tegmagin. Bu o'zimga divan yasab oldim, ya'ni bed yasab oldim, bed. Bed. Ha, Bed yasab olgan. Bo'lmasa